Keyingi savol 536 40.8 gram uglevodorodni, bu uglevodorodni umumiy formulasi etilgan CnH2n-2 bromlash uchun. Ya'ni bu yerda to'liq bromlash haqida gap ketyapti. CnH2n bromdan 4 ta bo'ladi va 2 ta brom reaksiyaga kirishgan bo'lgan. 960 gram 20% brom salflandi deb aytildi. Demak, bu yerdan mol olamiz. 960 ko'paytiramiz 0.2 ga bo'lamiz 160 ga. O'shanda bu chiqar ekan 1.2 mol brom. Endi shu 1.2 ni dastlabki uglevodorodga olib o'tsak 0.6 mol kelib chiqadi. Endi savol so'ralyapti, shu uglevodorod qaysi bo'lgan va tarkibida nechta uglevodorod atomlari soni nechta bo'lgan deb. Biz 40.8 ni uni modda miqdori 0.6 ga bo'lsak, uni moliar massasi kelib chiqadi. Demak 40.8 bo'lingan 0.6 chiqadi 68. 68 ga mana -2 deganligi uchun o'shani qo'shib beramiz-da, keyin 14 n ga bo'lib yoramiz. 14 n ga. O'shanda n ning qiymati 5 bo'lib chiqadi. Ya'ni uglerod atomlari soni 5 ta. Aynan endi bizda shu molda so'ralganligi uchun bu yerda mana qish qilamiz 0.6 ni ko'paytiramiz 5 ga, keyin Avogadro soni 602 10 darajasi 23 ga ko'paytirib qo'yamiz. O'shanda 5 ko'paytirilgan 0.6 ko'paytirilgan 602 bu chiqadi 18.06 10 darajasi 23 ta uglerod atomi. Javobimiz shu.